Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari, Dangal savdo YouTube kanalimizda obunachilari. Sizlarga mana keldik ana shu zot molni ola-qora gibrid, shved порода mollar ichiga yetib keldik. Videomiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Mozortol qishlog'idan. Xo'p, o'sha mashhur Jahongir akamizni mini firmasiga jiyanlar ishlaydi. Qalaysiz endi? Muhammad Akbar, yaxshimisiz? Keldik, xudo xohlasa sizlarga qisqacha qilib, chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha oz bo'lsa ham yetkazib beramiz. Chiroyli mollar, gibrid, shoxli, российский, arqa keti yaxshi. Xudo xohlasa yaxshi mollardan turibdi, baquvvatlardan обзор lar qilib beramiz. Xudo xohlasa chiroyli qilib narxlarni aytib, qisqa va lo'nda qilamiz. Ha, Jahongir aka. Ko'rishib qo'yavering YouTube'ga. Yaxshimisiz? Qalaysiz endi? Zo'rmisiz? Xudo xohlasa juma yaqin. Tars tars aytamiz, jumadan chiqib bemalol ko'rib, aloqaga chiqishib, ha, chiroyli qilib baraka qilaveradi. Xo'p, bo'ylari qancha? Bonosi 1.25 atrofida. Narilar 1.20 atrofida bemalol aynalaveradi. Bonosi 1.25 chiqib qoladi. Buqa endi buqa sotilmaydi? Ya, buqa o'zimizga urug' Xudo xohlasa, ha, sotilmaydi. Zoti zotidan zo'ridan simental. Shu eski порода lar, tozalarni. Zo'r. Faqat tepaga chiqarib oling. Shu yoqqa o'zim yuraman. Ketdik. Mana. Mana. Xo'p, bo'ylar 1.20 atrofida etildi. Mana bitta bu buqachasi ham bor ekan ichida. Aloqa российский, красный пестра. Mana. Buga nechi puldan bular endi? Tars tars aytamiz, qisqa lo'nda qilib. Orcha maqtamaymiz. Ha, 20 million 500 dan deymiz. Bir joyga bo'lsa, kamini qilib beramiz. Chipcha aylanaveradi narxida. Tanlashsa. Arzoni ham bor. 2 million, 3 million emas, 500 1 million. Ha, xudo xohlasa mana. O'zi bo'ylari, gavdalari bir xil ekan, xudo xohlasa. Ko'rib 20 million 500 deyapsan? 20 million 500 dan. 20 dan deylik, bir chiroyli chiroyli qilib aytaylik, ha. 20 dan ham. Ha, jumadan chiqib сразу aloqaga chiqsin, xudo xohlasa. Mana aka. Gibridni qarang, gibrid. Mana. Shu bo'ylab 1.20 ni hisobini olasizlar, tagi chempion. Voy, tagini qarang. Novvoschamiz bor gibridni. Bu ham gibrid, xudo xohlasa. O'ng'alishini qarang. O'tgan safar ham turuvdi bu. Sherik ketibdi. Sherga sotib yubordim, ha. Hoji buva, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qalaysiz? Xo'p, mana ko'ringlar, 20 milliondan savdosini qilib qo'yinglar. Mana ola-qora mana bunaqa. Mana qarang, kallalarni chiroyligini, qashqalangan, qashqasini. Qani ketdik jonivor. Odamdan qo'rqmaydi. Tagini qarang. Mana. Hammasi сборный. Jahongir akam bilasizlar, tanlashda, nima qilishda adashmaydi. Eskitda olib sotgani uchun klientlari zot mol so'ragani uchun klient zot mol oladi. Yaxshi порода, arqa keti. Yaxshi kelajagi boridan yig'adi. Voy jon ikosi bor. Ketdik. Voy sakrashing. 20 dan kam bor, xudo xohlasa. Savdosi bo'laverasiz. Ha, 20 shvedimiz bu. Gibrid. Zo'r. Xo'p, ichkarida ham bormi endi? Ko'raylik. Qisqa lo'nda tars etamiz, aloqasi shoshilib ko'rib, narxlar yo'lida, xudo xohlasa. Biz ham chiqib bo'laver. Voy jon. Mana. Hozir ko'proq tashlaydi, mana tashlab. Mana. Voy gibridni qarang. Shoxini kesib tashlash kerak ekan, ha? Ha, безопасно qilsa Endi zo'r o'sib ketadi. Ha. Endi sizda keldi ketdi-yu. Endi shoxini kesib shalpaytirib turmaysizda. Ostini ko'rsating. Voy jon, tegan oqligini qarang. Gibrid, xudo xohlasa. Bo'ylab 1.25 bemalol chiqadi. Ostini ko'rsatib qo'ying. Qani? To'xtadimi? Mana chempion. Chiroyli. Hop, bunisiniki ham yaxshi, бушевский, российский. Zo'r. Endi gibrid emas. Chempion, xudo xohlasa. Nechi puldan endi bular, boyagi? Bularmi? Jupigami? Ayting, jupi. 80 million kami. Kami bor. Xo'p, отдельно so'rasak, mana gibrid nechi pul? Qaysi ekosini ayting? Ha, ekosini. Ikkalasigami? Ha, 50 million kami. Kami bor, xudo xohlasa. Bemalol so'rashaveradi. So'raveradi, ha. Bir Savdosini qilishib olaveradi. 50 million, 25 milliondan. Taglari chempion, stakan tuyoq. Xo'p, baquvvat holatdagi, qochmaga yaqin, yani qochish bir ikki oyda qochadi. Mana urush kuyiga yotgandir. Nari gibrid eng chempion gibrid ekan, xudo xohlasa. Gibrid уже gibrid savdo bo'ldi bunisi? Buni savdo bo'lgan. Nechi pul bo'ldi oxirgisi? Aytib qo'yavering. 29 million savdo qilishgan buni. Qilish qilishgan. Hech yo'q. Ko'ryapsizlar, gibrid chempioni. Bu chunki kelajagi u mahallani zo'ri bo'ladi, kim olsa ham. Narxini aytdik. Bunisi 25 million kam bor. Savdosini qilasizlar. Bu 29 savdo ko'rgan. Aloqaga chiqasizlar, ishlar bitirib Ishqiboz albatta. Zo'rga ishqibozi ko'raverasizlar. Mana. Mana, Gibridni nomer 1 xudo xohlasa. Mayda buzuq so'raganlarga mayda buzuq yo'q bor. Bormi? Ko'rsatib yuboring. 4 dona mayda buzuq. Bo'ldi, ketdik. Endi so'raganlarga juda ko'p akalarimiz ishqiboz zo'rlarni. Bu enalar garantiyami endi bular? Enalar garantiya, narigi ostida. Bular 1 metr atrofida. Mana Bo'zaydi ostini qarang-da. Voy joni polvon. Voy voy voy. Zo'r to'rt bosh nima ya xo'nachilik emas. Bular hammasi xunachi. Zo'ru. Nechi puldan endi bular? Bularmi? Ha, Bir joyga bo'lsa 15 million so'mdan ketdi. yetyapti. Bir joyga yetyapsiz. 14,5dan ketdi. Bir joyga yetyapsiz. 14,5dan ketdi. 14 dan bir joyga. Kelishamiz, telefon qilaversin, kelishamiz. Aloqasi bor, savdosi bor. Zo'r, ona, ona, sen vash kuchli mana mana o'cha gazdori. Mana xo'nachi hammasi mol ko'paytiraman. Pardoz, pardoz hech narsa yo'q, ko'rsatyapmiz-da. Savdosini Ko'rinib ko'raverasizlar. turibdi-yu, biz hali. Tozalari, tagdorlaridan, zo'rlaridan. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozortor mahallamiz chiroyli obzorlar qilib berdik. Nomerlar nechi edi? 90lik, 90lik 582, 582 59 56. 59 56. Jahongir akamizdan narxlarni kelishtirib so'rab jub-jub olsalar, mana mollar ham yaxshi mollar, puliga zo'r. Hamisha puliga zo'r mollar olib keladi akamiz. Bemalol aloqasiga chiqib, narxlarni so'rab, kamini so'rab, savdosini bemalol qilinglar, layklar bosinglar, kommentariyada fikrlar yozib qoldirish esdan chiqmasin. Sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz, yaxshi kunlarda, yaxshi joylarda ko'rishguncha sog' bo'ling.